Assalomu alaykum qadrli baliq ov ishqibozlari va kanalimiz obunachilar. Mana yana biz efirdamiz. Do'stlar, bugun men 21 iyun kuni bo'ladigan Toshkent shahridagi Sirdaryo bo'yidagi Mehnat arenasidagi Do'stlik kubogiga safarga otlanyapman. Do'stlar, xudo xolasa bu birinchi marta, birinchi bosqichdagi musobaqa feeder qarmog'i bo'yicha sizlarga xudo xolasa mana shu musobaqalar to'g'risidagi batafsil video obzorlarimni ko'rsatib boraman. Tinglab tomosha qilinglar. Xudo xolasa yaxshi bo'lish kerak. Mana qadrli do'stlar, hozir biz Otabek ukam bilan Toshkentga ketyapmiz. Otabekjon bir narsa deb qo'ygandir, biz baliq ov ishqibozlariga. Baliq ov ishqibozlariga. Xudo xolasa sizlarga yaxshi kadrlarni yoritishni maqsad qildik o'zimizga. Nima deymiz? Sirdaryoda ko'rishguncha. Davay bolalar, hozir ketyapmiz Toshkent shahriga. Toshkentda bir ishlar qilib, keyin Sirdaryoga mehnatga baliq ovga o'tamiz. Mana qadrli do'stlar, Patsikani o'zimiz ko'rdik Toshkentda. Cho'tki mana shu magazinda xudo xolasa narsalarni olamiz. Magazin nomi Bag'dama Yangiobod bozoridan keladi. Yonida nimalar bor. Bag'i mana nimalar. Ko'ryapsizlar mana magazinga kiryapmiz. Mana ish vaqti ko'rsatilgan. Telefonlar, mana ko'ringlar. Telefon qilib kelaverasizlar. Mana Patsika magazin. Endi magazinda ichiga kiramiz hozir. Do'stlar, mana qadrli do'stlar, hozir biz magazinda turibmiz, shu Yangiobodda. Mana Ramiljon, bu magazin Patsika magazinning nimasi mana. Da. Hozir mana shu aka bilan mana birinchi marta ko'rishyapmiz. Atak telefonda ko'p gaplashib turdik. Ramiljon, nima deyish mumkin? Biz baliq ov ishqibozlariga, farg'onaliklar. По-русски Фергана, салам всем с Ташкента. Вот встретили нашего братана здесь океана соревнования. Сегодня поедем. Дай бог, чтобы он тоже хорошо выступил. Всем удачи, заезжайте к нам в магазин, а здесь Океан небольшой обзорчик сделает. Приезжайте, будем рады. Do'stlar, mana endi Ramiljonning ko'rlaring mana magaziniga taklif qilyapti. Agar mana shu bizning kanalimizdan kelsalaring, sizlarga chiroyli qilib skidka qilib beradi. Osongina vodiydan shunday tushasizlar, rohat krugidan shunday chapga burilib 500 metr yurib turib, o'zi nimalari ham bor, lokatsiyalari. O'zi bilan telefonlarini men yozib oldim. Nimadan kiraverishda yozib qo'yibdi. Любой moment ash telefonlarga chiqsalaring, Ramiljon nima qilib oladi? Sizlar bilan gaplashib oladi, harakat qiladi. Menga agar chiqsalaring telefonda, men telefonni beraman. Do'stlar, bo'pti, musobaqada ko'rishguncha salomat bo'linglar, davay. Qadrli do'stlar, feeder qarmog'iga aksessuarlar olaman desalaring, mana zo'r mana krючокlar mana bu yerda. Zo'r krючокlar, tevada palatkalar, do'stlar. Keyin mana bu yerda har xil nimadagi sadoglar bor. Hozir yangi tovarlar kelgan, Kaida firmasining mana qarmoqlari, tobuslar, kreslolar, palatkalar, nima kerak bo'lsa mana hamma yo'q bor. Chiroyli qilib mana bratan nima asnaskani tayyorlayapti baliq oviga. Hozir mana hamma shatda o'zida asnaska ham tayyorlab berishadi bolalarga nima bo'lsa. Bu yerda o'tiklar bor, mana o'tiklar, kichkinagina nimalar. Endi assortiment kichkinagina magazinning razmeri где-то 4 ga 10 razmerda, 8 ga 40 kvadrat joy. Shuncha narsani nima qiladi? Mana karmushkalar ko'ryapsizlar, filtrli karmushkalar. Ba'da prikормkalar. Endi mana yangi premium nimalar chiqdi, atusatova mana ko'ryapsizlar. Bugun mana shuni musobaqada ishlatamiz, xudo xolasa. Keyin boylar ham bor, wafterslar, dambaslar endi bitta. Yana wafterslar, pop-uplar bor, mana har xil razmerdagi. Kelib bemalol telefonlar bor, spreylar olib qilaverasizlar. Do'stlar, endi aksessuarlardan nima kepkalar, misol har xil narsalar olsalaring mana hamma yo'q bor. Katushkalar, puflar, keyin mana flat metodga mana flat metodning karmushkalaridan tortib hamma yo'q bor. Umuman magazin zo'r. Poplavочный ovga ham har tomonlama javob beradigan nimalar bor mana. Hamma aksessuarlarimiz bor. Katushkalar mana. Katushkalarimiz ham
Hamma razmerli kartoshkalar bor. Mana kruchoklar mana. Kruchoklar. Leskalar, endi hali spinning bilan shug'ullanadiganlarga ham mana yangiliklar bor. I katta tarpoviy nimalar bor mana kartoshkalar. Endi chuvalchinglar mana nimalarda, jomlarda chuvalchinglar olib kelib qo'ygan, aparishlar ham sotadi. Misorokada ham chiqarib berishar ekan. Xullas kalon kesalaring hamma narsalar bor. Mana sizlarga o'tgan safargi nimada mana prikormka Airfishdikida. Mana shu prikormkani men Sirdaryoda ishlatganman. Sirdaryoda bu hozir o'zimizni Ulug'beydi magaziniga ham hozir mana shu prikormkadan kelgan. Bu Oxunboboyskiy massivda yangi magazin ochildi. Men hozir Toshkentdan sizlarga obzorda olib boryapman, lekin mana shu prikormka Oxunboboyskiy massiv 48-uy, 52 mi 48-uyda ikkita o'shta baliq magazini bor. Ruslar ochgan, keyin o'zimizni Ulug'bey ochgan. Atta короче, chuvalchin, aparish, keyin mavlaqa prikormkalar sotyapti. Do'stlar, borib bemalol olaverasizlar. Atta ham kerak bo'lsa Toshkentga kelolmasalar, bu prikormkalarimiz Oxunboboyskiy massivda Ulug'beyda bor, keyin Marg'ilonda o'zimizni do'stimiz bor. Unda ham hali masjidda oldi deya hozir oti nima edi? Xullas kalon Marg'ilonda ham bor bu prikormkalar. Do'stlar, olaverasizlar, mana kelib mana shu prikormkalardan baliq ovida ishlataverasizlar. Endi men nima deyishim mumkin? Hozir musobaqaga keldim. Mana shu magazinning ichidaman. Magazinning ichida yo'qolib olasizlar. Любой baliq oviga moslashgan narsalar bor, tovarlar bor. Так что hech nima qilmasdan kelib mana shu yerda Toshkentga kelsalaring, mana shu narsalarni bemalol durbunlar mana. Garelkalar, mana bu chexollar nimalarga, qarmoqlarga. Xullas gapirsa gap ko'p. Mana ovqat qilaman desalaring, dam olishda hamma yo'q bor. Endi mana shu Ramiljon degan yigitimiz bor. Mana shu bitta savdogar o'sha magazinga qaraydigan bitta brachkamiz bor, Andreymiz. Как тебя зовут? Михаил меня зовут. Mana Mixail degan o'zimizni brachka bor. Mana shu bolaga kelib uchiraverasiz. На узбекском можешь говорить? Да, конечно. Что-нибудь скажи нашим рыболовам долинским. Да, ну на узбекском так плохо, на русском скажу лучше. Давай, да. Всем хорошего улова, всем хорошего дня, всем хорошего настроя. Про магазин что можешь сказать? Магазин, ассортимент есть любой товар, карповая, фидерная ловля, поплавочная ловля, любой вид лова, спиннинг-бор, все есть. Да, вот. Заходите к нам в магазин, Фархот. Да. Заходите в магазин, весь ассортимент товар, все есть, заходите. Сделаем скидочку всем. Do'stlar, mana hozir kelaverasizlar, Farg'onadan kelsalaring, Yangiobod bozorining oldidan kirasizlar, mana shu bola kutib oladi. Kelsalaring любой narsalar bor, hamma yo'lni qilib beradi. Hamma yo'lni qilib beradi mana. Hamma yo'q mana. Xullas kalon kelsalaring bo'ldi. Bag'da o'zlari hamma yo'lni kiyintirib, toflisiga doğru ubu qilib, prikormkalar cho'ntaklaringga solib, so'mkalaringga solib jo'natib yuborishadi. Pul bilan kelsalaring bo'ldi. Qadrli do'stlar, Toshkent shahridagi sayohatimiz davom etyapti. Endi hozir keyingisi, xudo xolasa, o'sha mehnat degan Sirdaryoning bo'yida bo'ladi. Arenada bo'ladi. Xudo xolasa musobaqa, o'sha musobaqada uchrashamiz. Endi mana shu magazin bo'yicha obzorimiz shu. Ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar. Dalshi videomiz davom etadi. Mana hurmatli baliq ovchilari, mana mehnatga ham keldik. Bunaqa joylarni qilib qo'yishibdi, mana zo'r qilib. Endi bu kempinglar bo'lsa kerak, mashina qo'yadigan dachalar. To'g'rigami, chapgami endi bilmayman, tushamiz. Arena. Ravon arena. Mana hozir masjidlarda mana. Hoppa, tushdik. Mana qorovullar ochib berishdi, mehnat arena. Xudo kirib kelyapmiz. Zo'r joylar qilib qo'yishdi, dachalar, dam oladigan. 400 metrdan keyin juda chiroyli joylar ekan. Bolalar keladigan bo'lsak, Farg'onadan xudo xolasa shartta kelamiz. Mana basseynlar ham tayyor, to'xtash. Anaqa cho'miladigan joylar mana do'stlar. Futbol o'ynaydigan joylar zo'r qilib, dachalarda ham zo'r qilib qo'yishdi. Mana odamlar kelib dam oladi. Mana biz kirib kelyapmiz. Bitta abla garaj qilishyapti, daryoni bo'yiga tushyapmiz mana. Mana bunaqa joylar zo'r-zo'rlar, ilon boshi uchaydigan joylar ham bor ekan. Endi kelyapmiz, hozir ko'ramiz mana.
Mana qadrli do'stlar, kirib kelyapmiz. Mana mehnat arena. Bizni tapchanimiz 10-nomer ekan. Mana shu yerda ertaga turnir bo'ladi. Mana shunga hozir tayyorgar. Mana bolalar hammasi kelgan deyapti. Hamma baliqchilar tayyorgarlik ko'ryapti. Mana ko'ryapsizlar. O'xshayapti. Qani 10-tapchan. Shechimi? Mana do'stlar ko'ryapsizlar, hamma tayyorgarlik ko'ryapti. Mehnat arena, odam ko'ryapsizlar, ertaga musobaqalar shatta bo'ladi. Mehnat arena. Ha? Mana mana shu yerda hozir u bo'ladi. 10-qatta 10-chi? 10mi? 10-chi bizniki. Mana tapchanlarga bu odamlar kelyapti. Hamma fidrislar hammasi shatda. Mana do'stlar, mana shu yerda o'g'li qilamiz. 10-chi tapchan bizniki ekan. Xudo xolasa. Ну как, ребята, рыбалка? 10-й тапчан какой 10-й? 10-й. Там? Мы... Завтра жена ваша будет участвовать, да, на турнире? Да. Сказали, возле вас тапчан 10-й. Да. А где этот? Вот этот, да? Все, мы, значит, сюда это будем обустраиваться. Ваш здесь, да? Да. Все. Нормально, mana. Mana shu joyga keldik. Otabek! Otabek, mana kelaver. Конечно, batta bespорядок. Lekin bular hozir порядок qilib qo'yamiz. Hozir hammasi shartta o'tirishibdi. Qadrli do'stlar, mana biz hozir kechqurun o'tiribmiz. Keldik kechqurunga shashlik uyushtirilgan. Mana hamma hozir damda komandalar yig'ilyapti. Proizvolni o'tirib. Proizvolni hamma nastavniklar katta. Biz nastavniklar mana o'tirishibdi. Akasi я не снимал тогда. Да, assalomu alaykum hammaga. Biz o'tiramiz в шатре, отдыхаем. Завтра будем рвать. Ertaga xudo xolasa mana shu nastavnik bilan ikkovimiz olib qochamiz. Mana shashliklar bo'lyapti do'stlar. Akamiz oshpazimiz bo'lyapti. Ertaga oshni ham o'zlari qiladilar. O'zbekcha qilib, молодец. Yaxshi. Otabekjon ham keldi. Mana o'zimizni bolalar ham ag'nab pachagilsa qilyapti. Zo'r bo'ladi do'stlar. Keyin mana kechqurundan o'zi bolalar tayyorgarlikni ko'rishyapti. Fidr qarmoqlarni tayyorlab qo'yishyapti. Qanchaga Kreslolar bilan ertaga endi mana shularni hammasini ishlatishadi. Kechqurundan uncha ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin mana ertaga do'stlar жеребьевка bilan nima bo'ladi? Sektorlarga bo'lish bo'ladi. Ana shunda ko'rishamiz do'stlar. Davay. Mana bolalar, qaranglar, hamma komandalar yig'ilib, drujno mana o'tirishibdi. Batta hech qanaqa nima yo'q, mana hamma o'tiribdi. Hammamiz kelib mana shashlikdamiz. Hamma zo'r chotki mana. Shashlik akamiz ham zo'r keltiryapti shashliklar. Mana komandalar yig'ilib hozir ujin qilyapmiz. Hozir nashnoy ribalka ham bolalar o'tirib u qilishadi. O'zimiz voyenlik Qahramonjon, Baxtiyorjonlar ko'ramiz. Keyin ertalabda o'tib boshlaymiz. Mana. Алло, дядя. Да, пару взял, да. Бензин взял, да. Русь, что там лук? На своих, да, тут Я дядя Олег пришел там? Aka, ertaga osh siz ham qilasizmi? Конечно, тут Osh. будет. Osh ko'tarma bosh, родной. Ko'tarma bosh.
Do'stlar, mana Ilhomjon bizni vodiydan ekan shashliklar keltiryapti. Hozir tanishib oldik. Iqboljonning qo'lida ishlagan ekan. Nimada? Zamonada, Farg'onada. Ferganskiy rulet mana bu yerda ham hozir. Qo'qonning ballari chatda. Qo'qonning ballari. Nima deb qo'yasiz bizni Farg'onaliklarga? Farg'onalarga hammaga salom vodiyga. Farg'ona birinchi o'rinda. Xudo xolasa, bolalar mana. Shashlik ham nomer 1 mana. Nomer 1. Shashliklar keltiryapti mana. Mana, ichi qorong'iroq bolalar, xudo xolasa cho'tki mana. Ana qadrli do'stlar, hozir qorong'ida u bo'lyapti. Qorong'ida u bo'lyapti mana. Kechqurungi ribalkani ham olib qo'ying. Aziz akamni muxlislari. Mana. Ana Aziz akam kelibdilar vodiydan Sirdaryoga. Xudo xolasa ertaga zo'r bo'ladi. Vodiyliklar olg'a. Mana Baxtiyorjon bilan tanishib qoldik, o'zimiz voyenniy ekan. Bizda mana kelib mana shu o'qilyapti. Hozir xudo xolasa baliqlarni uchrashyapti mana. Inshaalloh. Kechqurunda zo'r bo'ldi. Ertaga xudo xolasa nima qilamiz mana? Batta Eldorbek mana. Assalomu alaykum. Mana Yaxshimisizlar? xudo xolasa Aziz akam keldi mana, ertaga bambit qiladi hamma joyda. Vodiyga birinchi o'rinda olib ketadi xudo xolasa. Xudo xolasa endi harakat hammasi hozir nima qilyapti bolalar xudo xolasa mana. Sazanlarni zo'r olishyapti mana kechqurunda. Kechqurunda hozir dam olyapman men. Ertaga xudo xolasa ertalabda Jeribevkadan keyin o'ldi qilamiz mana shunaqa joylar. Mana Baxtiyorjon haqida nima bilan? Bag'da mana Eldor. Zo'r bo'ladi xudo xolasa. Xudo xolasa bular sazanga harakat qilishyapti. 3-4 ta olishdi. Lekin ertaga xudo xolasa kunduzdan soat 4 dan boshlaymiz. Hozir 12 larda dam olamiz. 12 dan 4 ga keyin ertalabdan boshlaymiz xudo xolasa. Ujunni qilib bo'ldik, komandalar zo'r, kollektiv zo'r. Nasriyni zo'r. Mana Nasriyni zo'r, Baxtiyorjon ham Ana pavodoklar tayyor qilib xudo xolasa olyapti. xaladan. Mana vodiychasiga olaveramiz bu yerda. Mana bag'an vodiydan ekan. Qayerdansiz Baxtiyorjon? Namangan, Chus. Namangan Chusdan, Olmosdan mana. Asharadan kelmab shu bo'ldi. Mana ushlab o'tirishibdi. Xudo xolasa nomerlar bilan pirikit qilamiz. Keyingi safar birga kelamiz xudo xolasa. Inshaalloh. Zo'r bo'lib bolalar bilan feeder qarmoqlariga ushlashyapti, pikirga ushlayapti Baxtiyorjon, Eldorbek feederga ushlayapti. Полноценный feeder. Testi 120 grammgadir. Mana xudo xolasa zo'r. Zo'r bo'ladi xudo xolasa. Mana do'stlar, bugun уже 22-chi. Jeribevga tayyorgarlik. Мурат, Jeribevga tayyorlayapti. где Мурат? Александр, как у вас группа называется? Команда. Мурат, как команда называется? Я же писал, первый же писал. Стоп не видел. Когда? Герман еще написал то, что надо. В самом начале. Jeribevkani kutyapti. Bizga Dunayev kelganman xudo xolasa. Все приехали, очень рады всех видеть. Сейчас будем начинать жеребовать, будут новички жребий тянуть 2 раза. Первый раз на очередь, второй раз на сектор. Потихонечку приступим. Первыми у нас Команда Dream Team. Хозяев и Нагя. Dream Team. И Нахом. Круче уверчу. Это очередь, какими вы будете по очереди. Номер 12. Нормально. Номер 12. Не, в сторонку я говорю. Этот, пожалуйста, если не трудно, забирай вот сюда куда-нибудь складывай. Пожалуйста, ладно? Во, все, давай, нашли. Герман, Герман. Десяточка. 10-й. Дальше команда Подсекай. Алиев, Команда Бахтияр. Подсекай, Алиев, Бахтияр. Идемте. Первый вытягивайте нормально. Давай, Рустам Ака.
Там хорошие только цифры остались. Вау! Надо было, там это последний, кажется, такой был. Номер 1. 14. это же очень. Дальше. Тим Дунай плюс 2. Закимбаев Эльдар. Дураке давайте. Birinchi raqam. Шестой или Девятый. 9. Все, весь крупняк почти вытянули. Тим Дунаев Почти. 15 тысяч. Фергана. Ашура Азиз. Ну, Алисаке давайте. Азике, давайте. Что там? 5. 5. Отлично. Да, что-то. Пятым шерифуемся. Фидер Ус. Хасанов Эльдар. Jeribovka bo'ldi, endi birinchi nomer sektorlarda. Сектора. Sektora, да, давай. Поехали. Самое интересное. Сектора пошли. Men 5-chi nomerdaman. Do'stlar, hozir Номер. Это что, 6? Это 6. Номер 6. Ребята, Дальше. не кидайте, пожалуйста. Хасанов Эльдар. Фидер Ус. Это все А. Б это просто после десятки 11, 12, 13, 14. Так, где Кан? Номер 5. Пятый сектор. Дальше КПТ 2. Усманов. 11, четвертый сектор. hamma Jeribovka tortyapti. Novichoklar. 2 ученика. Буранов Мансур. Hozir sektorda bolalar sektori tortib chiqaraman hozir. Ko'ramiz 5-chi nomerdan. 12. 8 по 15. 12. Тим Дунаев Ус Фергана. Ашура Азиз. Азике 15 тяните. Алисаке. Что там? Первый. О, потрудился. Штанга. Хороший. Штанга. Ничего. Пахатон номер 1. Бахтиеров Нам Сатар. надо было по хату. Assalomu alaykum qadrli baliq bu ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Do'stlar, mana biz musobaqani mana birinchi kuni hozir ertalabda Jeribovka tugadi. Endi shu nimaga musobaqani tartibiga qarab turib tartib raqam tortdik. Birinchi nomer bizga eng kurtoy sektor tushibdi. Suv jicha maydaroq nima mila ekan, jicha sayozroq joy ekan. Lekin optimal uslovlarda o'yindan chiqib ketish o'zimizga bog'liq. Endi mana qolgan o'yinlar tomonga qo'yib bir ko'rsatgan. Musobaqada hozir mana shuncha odam ishtirok etyapti. Hozir joylarimizni tayyorlayapmiz. Men bo'lsa hozir mana bitta prikormka tayyorlashni boshlayman. Mana sherigim ham Figay Sasha hozir joylarini tayyorlayapti, fiderli kreslolarini. Farg'ona Dunayev komandasi. Xudo xolasa mana bugun billa tandemda ishlaymiz. Birinchi o'chirda men hozir o'zim prikormkamni tayyorlab olaman. Do'stlar, hammalaring buncha bu ko'p narsa deylar. Mana Dunayev boshqalar ham 4 pachkadan 5 pachkadan ishlatishadi. Bu musobaqa. Endi men sizlarga o'tgan safargi videolarni ko'rsatgan prikormkalarimga asoslangan holda bugun ham xuddi shu metodni qo'llaymiz. Endi do'stlar, hozir birinchi o'chirda prikormkalardan maqsad. Mana yangi hozir Atusatova degan nimani premium prikormkasi chiqqan. Bu krevetka. Buni ishlataman. Keyin mana o'tgan sifat chesnokdan ozgina qoldi. Dagonkasiga mana yana bitta keldi. Bu Ulug'bek magazinida bor. O'zimizning Farg'onada ham Patsikaydan oldim. Mana Minenko kompaniyasini kukuruzasi bor. Bundan qo'shib yuboramiz. Taksikda mana pishonli kashi. Pishonli kashani sразу udarning bazaviy qilib tashlab yuboramiz. Birinchi mana shundan boshlaymiz. Hozir mana o'zimizning milasa bor. Milasa обязательно qo'shaman. Chunki vitamin moddasi bor. Ochib olib turib. Bo'lmasam boshladik do'stlar. Prikormka tayyorlash uslubini mana shu musobaqa sharoitida ko'rasizlar. Do'stlar, boshladik bo'lmasa. Endi birinchi o'chirda suv quyib olamiz. Suv. Ozgina suv. Bunga mana suvni ko'p qo'ymaymiz. Naglas men endi bilaman. Mana hozir milasadan, mana milasa qo'shamiz. 100 gram, 200 gramcha qo'shamiz. Endi odamlar hamma har xil tayyorlaydi. Bunday qilib aralashtirib yuboramiz. Ko'ryapsizlar? Mana hozir operativni men hozir tayyorlayapman. Mana do'stlar, endi hozir nimadan boshlaymiz? Minenko kompaniyasining korm
Hammasini ochamiz. Buni tashlayman. O'tgan safargi chesnochnik prikormkamiz qolgan. Buni Ulug'bek magazinidan olganman. Buni mana tashlab olaman. Bu nima? Mana chesnochnikni ham shunday ochamizda hozir. Buni ham mana shunday to'kib yuboramiz yarmini. Svejiy prikormka. Yarmini qoldirib qo'yamiz. Mana nimaniki? Krevetka. Krevetka bu ham haligi atusatı va mana hozir o'sha krevetkadan обязательно qo'shaman, bilasizlar. Mana krevetka zo'r. Premiumdan yarimta qo'shamiz. Chunki musobaqa hozir pul berish uchun mana oddiy makka uni bor. Makka unidan ham foydalanaman. Makka uni mana. Makka unidan где-то 300 gramcha tashlab yuboramiz. Prikormkamiz juda ko'p bo'ldi. Hozir bu ishlaydi. 300 gramcha mana shu nimalarga nima qilamiz. Qolganini olib qo'yamiz obeddan keyingi. Buni ham baqachab qo'yamiz. Kashamiz bor mana, kashani qo'shib yuboramiz. Polni tashaveramiz, qo'rqmasdan. Mana bitta 1 kilo kasha qilganman. Shonka. Haligi pazanlar ham ketib qolishi mumkin. Bo'ldi mana qo'shadigan narsamiz mana. Hozir birinchi namroq nimamiz kashamiz. Buni aralashtirib yuboramiz. Polni aralashtirib o'zimiz bilgandek qilib tayyorlaymiz. Xudo xolasa. Весь шлейф на меня будет идти-da. Все это, mana. Birinchi sektorga o'tdik, butun aralashtirib qo'shib olamiz. Endi mana birinchi nimada uvlajeniya bor. Buni to'liq to'kib yuboramiz. Chunki hozir nima bo'ladi? Jicha kashadan olib qo'yganman. Hali nima bo'lish uchun hozir aralashtirib o'ziga oladi bu kasha bilan. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar. Venchigimiz yo'q, nima bilan ishlamayapmiz. Hamma komandalar o'zi bilan drellarni olib kelgan, drelda ishlayapmiz. Drel o'rnida ham mana ishlab qo'yamiz. Sekin prikormkani tayyorlab, keyin joy tayyorlashga o'tamiz do'stlar. Mana prikormkamiz ham mana birinchi uvlajniyasi tayyor. Hozircha oladi, keyin bir 15-20 minutdan keyin, bir 10 minutlardan keyin yana bir marta suv qo'shib tayyorlab olamiz. Ungadir sekin mana u feeder qarmog'ida o'qiladigan joyimizni tayyorlaymiz do'stlar. Tinglab tomosha qilinglar. Nimamiz, o'g'imiz xudo xolasa zo'r bo'lish kerak. Mana aziz birodarlar, start boshlandi, start berildi. Qadrli do'stlar, mana start berildi. Xudo xolasa mana boshlayapman. Yaqin olib kelib. Afsuski bizga ham chegaradan o'tish mumkin emas. Qonun, qoida, tartiblari bo'yicha. Shuning uchun ozgina uzoqroqdan yoritib berishga harakat qilamiz. Qarang. Allohu rahmon. Bolalar birinchi nimamiz zabrosini boshlayapman. Agon. Ketdi. Boshladik. Agon. Aziz birodarlar, mana qadrli do'stlar, feederni ribalkamiz birinchi tur tugadi. Hozir zvesheniya bo'ladi, ko'ramiz. Mayda baliq suv pasayib ketgan. Endi iloji yo'q. Yengil sektorda biz birinchi sektorda mana shu baliq ushlab. Сюда, давай. Там гирю все вытащили? Да. Сейчас, подожди. Да. Со мной поднимать. Все, вся рыба. Вся рыба. Гири ничего нету там? Все.
Все, nechun. Надо проверить. Ana bolalar birinchi mandan boshlashyapti. Ko'rib turibsizlar. Sarg'ani. Va kilo yesnagan. Сколько? 2720. 2720. Все. Дайте рыбу. Давай отпущу. Говорят, я на вот поимею. Александр. Хороший качество, да. Тогда все, послушайте. Снимать самое главное. Ana qo'yapti. Sho'rlaring. Baymay отпусти. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Birinchi turimiz tugadi. Obeddan keyin ikkinchi tur bo'ladi. Hozir F1 deb o'shaydi. Hozir mana baliqlarni sherigim ham olyapti. Bunda yaxshigina baliqlar bo'ldi. Hozir ko'ramiz endi. Sherik. Farg'ona. Да, рыба? Farg'ona bu. Я в шоке после того турнира. У меня сколько? 2,720, да? Вы в следующие сектора не имеете права заходить на взвешивание, ладно? Все. Сейчас можете там собраться, Всё. умыться и туда. Мы умоемся тут. Глубоко. Эти так и останутся, да, вот эти кресла? Никто, Да, наверное, не меняться же ничего не будет. Да. трогает. Давай помогу. Вот ему одному служит. Нет, ничего не осталось. Нет. По нулям у нас. 890. Последние эти 2-3 рыбки. Ну ничего, нормально. Все, нормально. Пускайте. Пускаем. 790, 90 грамм. Ну ничего, bitta komanda da biz 5 kilo, Команда. 5 kilo 400 bilib kel. Qadrli do'stlar, mana birinchi etapimiz tugadi. Sasha bilan birga nima qildik? Aleksandr bilan. Ну что, Саша, какие впечатления, что расскажешь, что теперь? На втором туре будем менять тактику. Minat taktik ko'rdilaring, mana ikkovimizniki 5 kilo 400 bo'ldi. Hozir bularni ham ko'ramiz. Qani nima bo'lar ekan. Mana hozir tortishyapti. Hammasi zo'r. Vallahi mana ko'ramiz. Mana, nima? Ham tushadi. Yaxshigina. Mana qadrli do'stlar, baliq ovimiz ham tugadi. Hozir vзвешивание bo'ladi. Ikkinchi etapda iloji boricha ishladik. Mayda baliqlar bo'ldi. Sasha ham nima qildi? Mana hozir vзвешивание bo'ladi, baliqlarimni chiqaraman. Сейчас. Так. Ну, прилично как. Бля, удочку сломал я, бля. Да, 2,70 хороший. Приветик или что? Нет, Отпустите я вес тоже. комель сломал, комель. Комель сломал. Mana baliqlar do'stlar masan qilib hozir vзвешивание bo'ladi. Birinchi etapda. Endi biz sektorimiz Рыбы нету, посмотрите. Все здесь. Все уже. Tashab qo'yamiz qadrli do'stlar. Meni mana ko'ryapsizlar. 335. 2,335, да? Это во втором этапе. 2 kilo 235 bo'ldi. Qadrli do'stlar, endi hozir Sashani, Пускайте. da, mana baliqni hozir qo'yib yuboramiz. Baliqni mana do'stlar qo'yib yuboraman. Bitta qaymayapti ustida. Qarang, O'sha ham baliqlar qo'yib yubordi. Qadrli do'stlar, mana baliqni. Не падать. Da. Sherigim endi Sasha nimani? Sasha Sakamanligimni ham hozir mana nimasini ko'ramiz. Buni ham. Ну вот все. Da. Мне кажется, весь садок отпустить, да? Sasha ham hozir nima qilyapti? Xo'p. Tarozi. Hozir mana do'stlar. Так, ну-ка. У меня сколько было? 2,330. Ой, да, 2,335. 2,800. 2800 ровно. Kilo 8, nормально.
Mana qadrli do'stlar, hozir Стабильная игра. nimamiz tugadi. Endi hozir o'q qurollarini yig'ishtirib, hozanatda hozir o'q qurollarini yig'ishtirib do'stlar, nima qilamiz? Hali hammani taqdirlash marosimi bo'ladi. O'shandan keyin Farg'onaga yo'l olamiz endi do'stlar. Hozir endi mana joylarimiz jangdan keyin bunaqa narsalar bo'ldi. Bularni hozir yig'ishtirib, joy-joy qilib o'q qo'yamiz. Mana hozir ular dalch ketishyapti. Dalch ketishyapti. Qadrli do'stlar, mana Toshkent shahridagi musobaqalar tugadi. Nihoyasiga yetdi. Endi qaraymiz. Hamma komandalar mana hozir yig'ilyapti. Nagrajeniya bo'ladi. Juda zo'r, qiziqarli o'q bo'ldi. Hammaniki 3,5 kilo shunaqa. Abetdan keyin bo'lmadimi? Yo'q. Mana bolalar ham o'zi hammasi zo'r atlavica qildi. Aza qildik. Va Baxtiyorjon mana zo'r bolalar bilan tanishdik. Necha kilodan ushladlaring? Xo'sh, men 5 kilo 800. Bo'lmadi, siznikichi? 4 kilo 800. Hammani. Xudo xolasa endi prizlar. Do'stlar, hamma Мужчины, заберите свои очки. hamma qarashdi. Chotki. Qo'yapman. Endi bolalar harakat qilish kerak. Farg'onaliklar ham, Можно? Я посуду. Farg'onaliklar, vodiyliklar bitta komanda qilib kelishimiz kerak. Tayyorgarlik ko'rib, Toshkentda mana har hafta bir oyda bir marta dam olgach o'tkazyapti musobaqalarda. Endi fitr qarmog'iga qiziquvchilar bo'lsa, nima qilamiz? Hozir endi taqdimot marosimini ko'ramiz. Keyin safarga chiqib ketamiz, qaytamiz Farg'onaga. Hozir hamma yig'ishtiryapti. Mana shu daryoda o'q qildik mana. Suvlar tushib ketgan. Biz birinchi sektorda bo'ldik. Juda suv past. Mana o'rta qismda chuqur joylarda bolalar yaxshi sektorlarni egallaganlar yaxshi. Hamma o'zi yig'ilyapti. Hozir taqdirlash marosimini ko'ramiz. Хорошо отработали, Гежан, просто у нас рыба чуть другая. Ничего, нормально. Нормально, все, отлично поработали. В темпе поработали. По крючкам, Давай, бошляй. Так, вот и закончился наш турнир дружбы. В первую очередь хотим поблагодарить всех участников. Спасибо всем, что приехали, участвовали. Всем, кто помогал в организации, спасибо. Нашему судье спасибо. В общем, всем большое спасибо. Сейчас подведем итоги. Начнем с номинации Big Fish. Номинации Big Fish. Рустам. Рустам Акя. О, там что, сазан был, да? Сазан? 400 грамм, молодец. 400 грамм? Да, ты одевай. О, молодец. Статуэтку, кубок, О, дайте кстати, у тебя еще такой кубок, мне подари. Атрахмедова Мурата. Вообще, Поздравляем. красота. Давайте. Что, медаль нету, что ли? Да. Есть, висит. Медаль удочки. Так, и теперь начнем с новичков. Начинаем личный зачет с новичков. 3-е место занимает у нас Буронов Мансур. О, молодец. Весом 6 килограмм 645 грамм. А чей это? Поздравляем. Луяр. Какой приз? Юнус. Да. Грамоту Мансурака, это тоже вам. И ведро, да? Вот. Такое для воды? Второе место занимает Хасанов Ильдор. Весом 6 килограмм 810 грамм. Команда Фидер Уз. Уксус с утра помогает. В эту руку возьми, вот так подматывай. По воде веди. Куда ты руку возле пояса держишь?
первое призовое место занимает у нас Образцов Олег с командой с весом 10 килограмм 7 грамм. Молодец. Он уже не новичок. Больше вы не новичок, мы вас новички больше никогда не говорим. Теперь объявим личный зачет наставников. Сколько наставников? Давай этот адрес дадим. Нет. Подожди. Давайте, третье место среди наставников занимает у нас Князев Николай с весом 12 килограмм. Бриллиантовая рука, Николай, вот чтобы не сгорели вы, зонт вам. Отличный приз. Поздравляем. Нет, это новичка. Второе место занимает у нас Мустафин Рамиль. С весом 15660. Второй хозяин арены. Да. Спасибо. Получает Поздравляем. приз, набор боксов, контейнеров 6 в одном. И призовое первое место занимает у нас Аймурзаев Баур. 670 грамм. Мог бы на 10 грамм. Скидку сделать, да? Спасибо. Поздравляем. Спасибо. Теперь перейдем к командному зачету. Третье место занимает у нас команда Профидер. Молодцы, молодцы. У дяди Олега 2 медали, вообще начало такое прям. Козырь. Не зря старались. Поздравляем. Спасибо, молодцы. Где? Вроде как так нет? Вот теперь будет. Поздравляем. Все, можно. Второе место занимает команда Тим Дунай Вкус 1. 25. Неожиданно. Вам просто и тоже подарок, да, поздравляем. Благодаря. Хоть здесь не первый. Дядя Олег до второго не мог дотянуть. Ну чуть-чуть не хватило. Что снимаете? Подожди, команда, что надо было? Катушки или что? 2 ведра. 2 ведра? Что, анекдот подарил, Да. Да. Вот это одно. Собралась. У кого такое было для воды ведро? вот. Ладно, разберетесь. Да, это Вот так вот, оказывается. Мы неправильно дали, извиняемся, ничего. Вот ваш. Чтобы одинаково в команде. И первое призовое место занимает команда Подсекай. 21 450 грамм. Молодцы. Блин, Рэм, каждый этот турнир с 2 медалями. Поздравляем, спасибо. Эти подарки. Подушки. А портфельчик? Спасибо всем. За приглашение. У нас сегодня участвовала одна единственная девушка. Где она? Светлана. Она сейчас собирается, там уже рыбаки приехали. Вот, передадите Да, жене. обязательно. Это ей лично подарок. Спасибо большое. Единственная рыбачка. А теперь прошу всех новичков пройти грамоты на память, так сказать. Получить. Идемте. Do'stlar.
bitta gramot oling учительный приз. Ajoyib bo'ldi mana Azaka. Yaxshi bo'ldi mana do'stlar, mana nima tushdi mana shu. Azaka bilan keldik. Mana Xudo xolasa hali bitta kamerada harakat qilamiz. Mana harakat qilamiz. Qadrli do'stlar, mana taqdirlash marosimi tugadi. Shuning bilan bugungi baliq ovimiz turnirimiz tugadi. Keyingi baliq ov ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Hammaga omad. Hammaga omad. Xudo xolasa. Hammaga omad.